Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Bugun biz Sharxonsoyga keldik. Husnul akani buvalarini tug'ilgan kuniga tabriklayman. Biz bilan birga qoling. Like. Otam davlatim, onam jannatim. Ona jonim, jonim onam. Turtdan olib borolmayman. Onam kasalman demay, bolam kasalman demay, hola yomonman demay, ado bo'laman. Jon jahonim mening, gul rayhonim mening, solib boryapman demay. Siz kalbim gülsiz, onam aro mehrdan, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, bunday yashash boshqacha. Siz nimalar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasal. Yarım tunda ağrısam, bir zot derdimni bildi. Nushtlarim mumiysam, onam qo'ndiroq qildi. Tushimga kiribsan de, sal og'rib qolibsan de, qayholda yuribsan de, onam qo'ndiroq qildi. Yor do'stlar dardisi, faqat onam g'amim. Kulak koymadım, kumgıram hem kılmadım, onam
Selamun aleyküm aka yana bir bor. Sovg'alaringiz olib keldik. Kutgan vaqtingiz keldi aka. Mana onangizga beryapman, gaplashib olasiz ozgina. Ovozim chiqarsak bo'larmi? Birinchi yoshlari bo'lsin, boringa shukur. Xudoim berganiga shukur. Seni menga qaytib bergan shukurlariga shukur. Bitta bo'lsang ham Xudoga shukur bor ekansan. Bo'ling toshlar bo'lsin, umring uzoq bo'lsin, rizqing ulug' bo'lsin. Omadingni bersin, shaharimizga farzandingiz davlat bo'lsin. Allohimga panohida bo'lgin hamisha. Alloh o'z saqlasin panohida. Senlarni baxtingni, ko'molingni, farzandlaringni ko'ray bir etay farzandlaringni. Xudoy qator-qator bersin shu qizimiz orqasida. Rahmat. Rahmat, bolajoning duo bo'lsin. Akam Topaqa seriyozgan ekanman siz uchun. Biz she'r o'qiydigan aloqamiz yo'q-ku. Qo'lmaygina cho'qib beraman. Doim kulib yuring tabassum bilan, yashang doim baxtimga Oyisha ona. Mehrdan foyizga to'shaymangilam tug'ilgan kuningiz bilan ona deb. Musofir o'g'lingizdan arzimas sovg'a deb. Rahmat. Akam kabaqtim tanladi. Yaxshi niyat qilib, "Ko'p mana shu kabaqtiga qilaylik" dedi. Xudo xolasa mana hojiga qilish niyatim bor hozir. Tabiiyki, ona otadan ko'ra farzandiga mehrliroq, shafqatliroq bo'ladi. Bu tabiatidagi bor narsa. Farzandlar nega beparvo bo'ladi? O'g'loying yosh bolaman, ko'chalar tinch, mashina bilan keldim, jo'ralanim, atlab pochta ishidan. Xuloring nima qilasiz? Deymiz, "O'g'loying, mana bilmaysan-da balam" deb qo'yadi. Keyin eslab yig'laymiz o'sha kunlar, o'tib ketganini. Onani farzandiga bo'lgan rahmati ulkan bo'ladi. Agarchi bola oq bo'lgan bo'lsa ham, onasini norozi qilgan oq bo'lgan farzand bo'lsa ham, shu ablaq farzandga bir musibat yetsa, ona darrov unutvoradi hamma narsani. Pul zamonizga qoladi. Ha, bormisan deydigan ham qolmaydi. 12 da kelasizmi, 2 da kelasizmi, birodi ishonmaydi. Bemalol nima qilishadi hammasi yotdi. Onalar shunaqa mehribon bo'ladi. Onalar shunaqa mehribon bo'ladi. Faqat farzandlar buni bilmaydi. O'lgandan keyin qadri yetadi. Tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaxshilik pullar bo'lsin. Shu xonadonda ham ko'payishib, izlardan ko'payishib, tinchishib. Qo'sha qarisin kelinim bilan baxtli hayot kechirsin. Ser farzand, ser davlat bo'lsin. To'ylar qilaylik, aqiqalar qilaylik, Xudo xolasa. Farzandlari ko'p bo'lsin. O'zini ham tani joni sog' bo'lsin, omadini bersin. Qayerda yurishsa ham hamisha Alloh o'z panohida saqlasin, omon bo'lsin, omadini bersin. Salomat.